أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men Badr jangida qatnashgan sahobalar to'g'risida zikr etib kelmoqdaman. Bu haqidagi oxirgi xutbamni men Germaniyada o'tgan edim. U xutbada Hazrat Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul zikr qilinayotgan edi. Hazrat Abdullohning otasi Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul zikrini Uhud jangiga tegishli voqea bilan yakunlagan edim. Ya'ni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoshlar aytganiga ko'nib, Madinadan tashqariga chiqib, to'qnashishga qaror qildilar. Dastlab Abdulloh ibn Ubay o'z sheriklari hamrohligida u zot sollallohu alayhi vasallam bilan birga yo'lga chiqdi. Ammo Uhud tog'iga yetib borgach, o'zining 300 nafar sherigi bilan sotqinlik qilib, Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mening gapimni inobatga olib, Madinada bo'lgan holda dushman bilan to'qnashishni xohlamadilar. Endi bu ham jangmi? Bu o'z-o'zini halokatga solish demakdir. Men o'zimni halokatga solmayman deb aytib, Madina tomon qaytib ketdi. Uning qalbida oldindan nifoq bor edi. Munofiq esa qo'rqoq bo'ladi. Bu qo'rqoqlik shu yerda oshkor bo'ldi. Qisqasi, u o'z sheriklari bilan ketgandan so'ng musulmonlar soni faqat 700 nafar qoldi. Bunga qaramay, jang boshlangach, musulmonlar tomoni og'irlikni bosdi. Musulmonlar taxminan g'alabaga erishgan, ammo nihoyasida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning buyruqlariga to'liqlayin amal qilmaganlari hamda tog' darasini bo'sh qoldirganlari bois musulmonlar katta zararga uchradilar. Bundan so'ng Abdulloh ibn Ubay ibn Sululning munosabati qanaqa bo'lar edi? U qanday muomala qilar edi? U qanday yo'llar bilan musulmonlar borasida aziyat yetkazadigan hamda istihozali gaplarni gapira boshlagan? Men uning biroz tafsilotlarini aytib beraman. Bu voqeadan Hazrat Abdullohning islom hamda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbatan muhabbati ham oshkor bo'ladi. Yana shu narsa ham isbotlanadiki, otasi islom va Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sha'nlariga hujum qilganda Hazrat Abdulloh uchun o'z otasiga qarshi biron chora ko'rish uchun hech qanday narsa g'ov bo'lmasdi. Munofiqlar qanday istehzo qilar edilar? Bu haqida Sirat Xotamin Nabiyinda Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib shunday qayd etadilar. Badr g'azotida so'ng Madinadagi yahudiylar va munofiqlar biroz qo'rqishgan bo'lsalar-da, ammo Uhud g'azotidan so'ng biroz botir bo'lib ketgan edilar. Abdulloh ibn Ubay va uning sheriklari esa ular ochiq-oydin masxara hamda ta'na qila boshladi. Ammo Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu kishilarni nazaridan chetda qoldirardilar. Ular
bu yumshoq munosabatlardan so'ng uyalish o'rniga nojo'ya xatti-harakatlar hamda behuda so'zlar bilan haddidan oshdilar. Munofiqlar boshchisi Abdulloh ibn Ubayning Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbatan mehr-muhabbati quyidagi voqeada aks etadi. 5-hijriy yili Banu Mustalliq g'ozatidan qaytayotganda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Murisi nomli joyda to'xtadilar. Bu Banu Mustaqildagi bir quduqning nomidir. Ammo bu joyda to'xtab turgan paytda munofiqlar tomonidan bir shunday noxush voqea ro'y berdiki, unda musulmonlarda ichki urush boshlanib ketishga oz qolgan edi. Ammo Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning fahmu farosatlari hamda ta'sir o'tkazishlari bu fitnaning yomon oqibatlaridan musulmonlarni saqlab qoldi. Voqea quyidagicha yuz bergan. Jahjah nomli bir kishi Hazrat Umar roziyallohu anhuning xizmatchisi bo'lgan. U Murisidagi quduqdan suv olgani bordi. Ammo tasodifan u yerda ansoriylardan Sinon ibn Vabr Juhni bir vaqtda quduqqa kelib qoldi. Bu ikkala kishining savodi yo'q bo'lgan. Quduqda bu ikkala kishi janjallasha boshlashdi. Munozara kuchaygach, Juhni: "Ey ansorlar jamoasi, menga yordam beringlar, menga hujum qilindi", deya qichqirdi. Jahjah Sinonning o'z qavmini chaqirayotganini ko'rib, o'z qavmiga: "Ey muhojirlar", deb qichqirdi. Bu qichqiriqlar ovozi ansor va muhojirlarga yetib borganda, ular o'z qilichlarini olib quduq tomon oshiqdilar. U yerda odamlar to'plandilar. Ba'zi johil yigitlar bir-birlariga hujum qilishga oz qolgan edi. Ammo shunda ba'zi aqlli xushli, ixlosmand sahobalar u yerga yetib borgach, ularni murosaga solgan edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bu xabar yetganida, u zot sollallohu alayhi vasallam bu johiliya ko'rinishidir deya noroziligini bildirdilar. Nima bo'lganda ham fitna bosildi. Ammo Bani Mustaqil g'ozatida ishtirok etgan munofiqlar boshchisi Abdulloh ibn Ubay ibn Sululga bu haqida xabar yetgach, u baxtiqaro kishi bu fitnani qaytadan qo'zg'atmoqchi bo'lib, o'z sheriklarini musulmonlarga qarshi oyoqlantirdi. Yana ularga shunday dedi: "Barcha ayb o'zingizda. Zero sizlar uy-joysiz musulmonlarga boshpana berib, boshingizga chiqarib olgansizlar. Endi sizlar ularga yordam bermasdan voz kechishingiz lozim. Shunda ular o'zlari Madinani tashlab ketib qolishadi." Hattoki u badbaxt kishi shunday so'zlarni ham aytdi: "La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'uzzu minha al-adalla." Ya'ni ular dedilar: "Agar biz Madinaga qaytib borsak, albatta eng hurmatli, e'tiborli kishi eng rasvoni undan quvib chiqaradi." Bu gaplar barchasini bir musulmon yosh bola Zayd ibn Arqam eshitib turgan edi. U darhol bu xabarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'z amakisi orqali yetkazdi. Endi qaranglar, yosh bolalarda ham qanchalik ixlos va vafo bo'lgan. Ular ham sergak edilar. Ular oq-qorani ajrata olishardi. O'sha payt Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilarida Hazrat Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ham o'tirgan edilar. Zaydning bu so'zlarini eshitgach, Umar roziyallohu anhu g'azab o'tiga mindilar va: "Ya Rasululloh, menga ruxsat bering, o'sha munofiqni o'ldirib tashlay", dedilar. U zot sollallohu alayhi vasallam Hazrat Umarga shunday dedilar: "Siz odamlarning Muhammad sollallohu alayhi vasallam o'z odamlarini o'ldiryapti deyishlarini yoqtirasizmi?" So'ngra u zot sollallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Ubay va uning sheriklarini chaqirtirib: "Bu gap o'zi nima?"
deb so'radilar. Ularning barchasi biz bunday gaplar gapirganimiz yo'q deya qasam ichdilar. Ba'zi ansorlar ham ularning yonini olgan holda Zayd ibn Arqam xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsa kerak. Abdulloh bunday gapni gapira olmaydi dedilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Ubay va uning sheriklarining so'zlariga ma'qul bo'lib, Zaydning gapini yo'qqa chiqardilar. Bundan Zaydga qattiq aziyat yetdi. Ammo keyinchalik Qur'on vahiysi Zaydning gapini tasdiqlab, munofiqlarni yolg'onchi deb qaror chiqardi. Bu oyatni men yuqorida o'qib o'tdim. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Ubayni chaqirtirib, aytgan gapi borasida surishtira boshladilar. Ikkinchi tomondan u zot sallallohu alayhi vasallam Hazrat Umar roziyallohu anhuga Madinaga qaytish haqida e'lon solishni buyurdilar. Bu tushlik payti bo'lib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam odatda tushlik paytida yo'lga chiqmasdilar. Zero Arabiston iqlimi nuqtai nazaridan bu mahalda jazirama issiq bo'ladi. Bu paytda safar qilish o'ta aziyatli bo'lardi. Ammo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sharoitlarni inobatga olgan holda darhol u yerdan jo'nashga qaror qildilar. Chunonchi u zot sallallohu alayhi vasallam buyruqlariga binoan darhol qaytish uchun tayyor bo'ldilar. Ehtimol ana shu payt Avos qabilasining raisi Usayd ibn Huzayr Ansori payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'lib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz odatdan bunday paytda safarga chiqmas edingiz. Bugun nima sababdan tushlik paytda yo'lga chiqmoqdasiz?" deb so'radi. U zot sallallohu alayhi vasallam Usayd Abdulloh nima deganini eshitmadingizmi? U biz Madinaga borib hurmat ehtiromli kishi xor kishini Madinadan chiqarib yuboradi dedilar. Usayd beixtiyor shunday dedi. "Ya Rasululloh, to'g'ri aytibdi. Agar xohlasangiz uni chiqarib yuborasiz. Allohga qasam, u xorsiz azizsiz. Ya Rasululloh, unga rahmingiz kelsin." Usayd ibn Huzayr yana shunday dedi. "Ya Rasululloh, sizga ma'lum, siz payg'ambar bo'lib tashrif buyurishingizdan oldin Abdulloh ibn Ubay o'z qavmi ichida o'ta hurmatli kishi sanalardi. Qavmi esa uni o'ziga podshoh qilib olish ixtiyor etgan edi. Siz sallallohu alayhi vasallam tashrif buyurganingizdan so'ng uning xohishi, istaklari puchga chiqdi. Shu sababdan uning qalbida siz sallallohu alayhi vasallamga nisbatan gina qudrat paydo bo'lgan. Shuning uchun siz uning gaplariga parvo qilmang, uni kechirib qo'ying." Oz vaqt o'tgach, Abdulloh ibn Ubayning o'g'li Xubab keldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uning nomini o'zgartirib Abdulloh deb ism qo'ygan edilar. Ana shu Abdulloh borasida zikr etilmoqda. U sodiq sahobalardan bo'lgan. U notinchlanib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelgach shunday dedi: "Ey Allohning rasuli, meni eshitishimcha Abdulloh ibn Ubayni qatl qilmoqchi ekansiz. Agar shunday qilsangiz, buni menga buyuring. Sizga men uning boshini keltiraman. Allohga qasamki, mendan ko'ra otasini hurmat qiladigan odam yo'qligini Banu Hazrat yaxshi biladi. Men bir narsadan qo'rqaman. Agar siz mendan boshqaga buyruq bersangiz va u otamni o'ldirsa, men otamning qotilini odamlar o'rtasida yurishiga chidolmayman. Men uni o'ldirib qo'yishligim mumkin. Oqibatda kofir muqobilada bir mo'minni o'ldirganim sababli do'zaxga giriftor bo'laman." Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam uni tinchlantirib, "Yo'q, biz unga go'zal munosabatda bo'lamiz. Modomiki u biz bilan bo'lar ekan, unga muloyimlik qilamiz" dedilar. Ammo Hazrat Abdullohdan o'z otasiga qarshi shu qadar jo'shqinlik bor ediki, islomiy lashkar Madina tomon qaytayotganda Hazrat Abdulloh o'z otasining yo'lini to'sib turib oldi. Yana shunday dedi: "Xudoga qasamki, siz o'z og'zingiz bilan
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hurmatli kishidir va men esa xor kishiman deb aytmaguningizgacha yo'l bo'shatmayman. Abdulloh o'z talabiga shu qadar urg'u berdiki, otasi majbur bo'lib ana shu so'zlarni takrorladi. Shunda Abdulloh uning yo'lini bo'shatib qo'ydi. Ibn Saad bu so'zlarni quyidagicha so'zlar bilan ifodalagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarni jo'nash uchun buyurganlarida Abdulloh ibn Ubayning o'g'li Hazrat Abdulloh o'z otasining yo'lini to'sib tuyasidan pastga tushdi va otasiga shunday dedi: "Siz men eng rasvo kishiman. Muhammad sallallohu alayhi vasallam eng hurmatli kishidirlar deb aytmaguningizgacha sizga yo'l bo'shatmayman." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning yonidan o'tayotganlarida shunday dedilar: "Uni qo'yivoring. Modomiki u bizning oramizda ekan, biz albatta u bilan yaxshi munosabatda bo'lamiz." Bu rivoyat Tabaqatul Kubroda qayd etilgan. Bundan tashqari shu zikr ham uchraydiki, Hazrat Abdullohning otasi Abdulloh ibn Ubay la yukhrijannal a'azzu minhal adalla, ya'ni hurmatli kishi xor kishini o'z shahridan chiqaradi deganda, Hazrat Abdulloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Ya Rasululloh, uning o'zi xor kishidir. Siz esa hurmatliroq kishisiz" deb aytgan. Bu so'zlarni o'g'li otasi borasida aytmoqda. Bundan tashqari munofiqlar tomonidan bir o'ta nopok tuhmat to'qilgan edi. U ifk voqeasiga taalluqlidir. Bu tuhmatning asosiy to'quvchisi Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul edi. Banu Mustallaq g'ozatidan qaytish paytida ifk voqeasi ro'y bergan. Unda Hazrat Oysha roziyallohu anhu onamizning shaxsiyatiga juda ham nopok tuhmat yog'dirilgan. Ifk voqeasi to'g'risida o'tgan yil oxirida bir xutbada batafsil aytib berganman. Ammo bunga tegishli biroz qismini shu yerda aytib o'taman. Bu rivoyat Hazrat Oysha roziyallohu anhadan rivoyat qilingan. Men to'liq rivoyatni emas, biroz qismini aytib o'taman. Hazrat Oysha roziyallohu anha onamiz rivoyat qilib shunday deydilar: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qachonki safarga borishini xohlasalar, ayollari o'rtasida qur'a tashlar edilar. Qur'a qaysi xotiniga chiqsa, uni o'zlari bilan birga safarga olib borardilar. Chunonchi bir g'azotga qaytayotib ham qur'a tashladilar. Shunda qur'a menga chiqdi. Men janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga safarga chiqdim. Bu vaqtda hijob oyati nozil bo'lgan bo'lib, men tuyaga ortilgan kavjaga yurdim. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'azotdan qaytayotib Madinaga 2 chaqirim yo'l qolganda karvon dam olsin deb izn berdilar. Izn berganlaridan so'ng men kavjadan tushib lashkardan uzoqlashdim-da hojat uchun o'tirdim. Keyin karvon yoniga kelgach, ko'ksimni ushlasam, ziforiy monchog'im yo'q, uzilib tushib qolibdi. Izimga qaytib borib, monchog'imni qidira boshladim. Uni topgunimgacha ko'p vaqt ushlanib qoldim. Bu orada karvon Junaydaga bo'lib qolib, mening kajavamni tuyaga yukladiganlar kelib uni yuklab jo'natibdilar. Ichida men bor deb o'ylashibdi. Shu boisdan kajavani ko'targan kishilar ichida odam bormi, yo'qmi sezmay tuyaga yuklab yuborganlar. Tuyani haydab jo'nab ketaverganlar. Keyin men monchog'imni topib, kajavam turgan joyga borsam, lashkar allaqachon jilgan, birorta chaqiruvchi ham, unga javob beruvchi ham qolmabdi. Men turgan yerdan ular meni yo'qligimni bilib izlab qaytib kelishar degan umidda edim. O'sha yerda o'tirib uxlab qolibman. Safon ibn Muttal as-Sulmai lashkar oradan kuzatib boruvchi edi.
Bir vaqt kelib qarasam, yerda bir odam uxlab yotibdi. U meni tanib, chunki u meni hijobga kirmasimdan avval ko'rgan edi. Oldimga kelib, inna illahi va inna lillahi roji'unni o'qigach, uyg'onib ketdim. Darhol ro'molim bilan yuzimni to'sdim. Safon tezda tuyasini menga yaqin cho'ktirdi. Men uning qo'liga oyog'imni qo'yib, tuyaga minib oldim. O'zi esa tuyani yetaklab ketdi. Kun qizigan paytda lashkar orasiga kirib bordik. Ular endigina manzilga yetib olishgan ekan. Shu voqeadan keyin halok bo'lganlar halok bo'ldi. Mening haqqimda ba'zi kishilar tuhmat qilib yuz qora bo'ldi. Eng katta tuhmatchi Abdullah ibn Ubay ibn Sulul edi. Hazrati Oysha roziyallohu anha davom etib dedilar: Men Madinaga kelib, bir oy kasal bo'lib yotib qoldim. Odamlar bo'xtonchiliklar gapiga ishonib shov-shuv tarqatishar, men esa bundan mutlaqo bexabar edim. Ilgari kasal bo'lsam, Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'nglimga qarab mehribonchilik qilardilar. Endi esa o'sha lutfu marhamatini ko'rmay, o'zimdagi kasallik ustiga shubha ichimini kemirardi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har gal huzurimga kirganlarida salom berib, qalaysan deydilar. Keyin yana qaytib chiqib ketdilar. Ummi Mistah bilan bir kun hojatga chiqdim. Shunda Ummi Mistah tuhmatchilarning menga to'qigan gapini aytib berdi. Uyimga qaytib kirganimda keyin Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurimga kirdilar-da, menga salom berganlaridan so'ng odatdagidek qalaysan deya ahvolimni so'radilar. Men shu kishiga ota-onamning oldiga borib kelishimga ijozat berasizmi dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga izn berdilar. Onamga borib, ey onajon, odamlar nimalar deyishmoqda dedim. Onam menga, ey qizalog'im, parvo qilma, Xudo xohlasa eri yaxshi ko'rgan va kundoshlari bor go'zal ayol haqida ko'pincha odamlar har xil gaplarini chiqarishaveradi dedilar. Men subhanalloh, shunday gapni gapirishadimi deb kechasi bilan yig'lab chiqdim. Tong otguchi yoshim ham to'xtamadi. Ko'zimga uyqu ham kelmadi. Yig'lagan holda tong ottirdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi sahobalarini chaqirib, ular bilan maslahatlashdilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oshnaning xizmatkori Barirani chaqirib, ey Bariran, sen shubhaga soladigan biror narsani sezdingmi deb so'radilar. Barira, sizni payg'ambar qilib yuborgan zotning nomi bilan qasam ichamanki, uni biror bir gunoh ish qilganini ko'rmadim. Buning ustiga u hali juda yosh qizaloq-ku. Axir xamir qorasi ham charchab uxlab qolib, xamirni qo'y yeb ketdi-ku, dedi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu gapni eshitib o'rnlaridan turdilar-da, minbarga chiqib Abdullah ibn Ubaydan uzr talab qildilar va ey musulmonlar, oilamga tuhmat qilib, menga ozoru aziyat yetkazgan kishini kim uzrini aytkizadi? Alloh taolo haqqi men oilamni yaxshi deb bilaman. Yana bir odamga tuhmat qildilarki, u odamni ham yaxshi deb bilaman. U kishi oilam huzuriga qachon kirsa, men bilan birga kirar edi, dedilar. Qisqasi, Hazrati Oysha roziyallohu anha davom etib deydilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonimga o'tirib, kalima-i shahodatni aytdilar. Keyin menga, ey Oysha, sen haqqingda menga bunday va bunday xabar yetdi, dedilar. Shunda men o'zim u zot sallallohu alayhi vasallamga, men Alloh taolo haqqi
aniq bilamanki, sizlar eshitgan mazkur tuhmat dilingizga qattiq o'rnashib olibdi. Unga ishonch ham hosil qilibsizlar. Agar men bunday ishni qilganim yo'q desam, sizlar baribir ishonmaysizlar. Zero bu haqda ko'p ovoz bo'lgan. Ammo Alloh taolo mening pokligimni bilib turibdir. Vaholanki, sizlar o'zim qilmagan gunohni e'tirof qilsam ishonasizlar. Shunday ekan, Alloh taolo haqqi, men sizlar bilan o'zim o'rtamdagi voqeani Yusuf bilan uning otasi o'rtasidagi voqeaga taqqoslayman-da, sabr go'zaldir, Alloh o'zingiz ta'riflaganingizdek madadkordir degan oyat karimadan bo'lak o'zimga yupanchiq topolmayman, dedim-da, to'shagimga teskari o'girilib yotib oldim. Yana Alloh taolo mening pokligimni yaxshi biladi. U albatta meni bu tuhmatdan xalos qiladi der edim. Buni qarangki, Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam joylarida ekan, shu payt Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu va Hazrat Oyshaning onalari ham u yerda bo'lganlar. Alloh taolo u zot sallallohu alayhi vasallamga vahiy nozil qilib qoldi. Vahiy yukidan Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning badanlari bezgak tutgandek titrab, vujudlaridan marjon ter oqdi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vahiy qabul qilib olganlaridan so'ng menga kulib qaradilar va eng dastlab aytgan so'zlari shu bo'ldi: "Ey Oysha, Alloh taologa shukrona keltir. U sening pokligingni xabar qildi", dedilar. Shunda onam menga turib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qulluq qil dedilar. Men esa, yo'q, Alloh taolo haqqi, men bu kishiga turib qulluq qilmayman, balki Alloh taoloning o'ziga hamd aytaman, dedim. U vahiy quyidagicha edi: Puxton to'quvchilar sizlardan bir guruhdir. Alloh taolo mening pokligim haqida ana shu oyatlarni nozil qildi. Hazrat Oysha roziyallohu anha shunday derdi: Men Alloh taoloning mening haqqimda oyat nozil qilishini bilmas edim, chunki men bunga arzimayman. Yaxshisi, Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tush ko'rsatsinlar. U tushlarda mening pokligim ayon qilsin der edim. Bu muammo shu yerda yakun topdi. Tuhmatlar yog'dirilib turdi. Turli nojo'ya xatti-harakatlar ham yuz berib turdi. Ammo bu gaplarni barchasiga qaramay, munofiqlar boshchisiga barcha olamlar uchun rahmat bo'lgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muomala-yu munosabatlari boshqacha edi. Hazrat Abdullohning otasi Abdulloh ibn Ubay vafot etganda, u payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlarida otasining janoza namozi uchun iltimos qildi. Bundan tashqari u shoyat uning yengillik bo'lsa deb otasini kafanlash uchun o'zlari kiyganlarida badanlariga tegib turadigan ko'ynaklarini berishlarini iltimos qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kiyimini yechdilar va unga berib yubordilar. Yana bir boshqa rivoyatda quyidagicha so'zlar uchraydi. Hazrat Abdullohning otasi Abdulloh ibn Ubay vafot etganda, u payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga hozir bo'lib, u zot sallallohu alayhi vasallamdan otasini kafanlash uchun ko'ylaklarini berishlarini, janoza namozini o'qib berishlarini hamda u uchun istig'for qilishlarini so'radi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'z ko'ynaklarini berib qo'ydilar. Yana sizlar g'usl qilish va kafanlashdan so'ng meni chaqirib olinglar dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janoza namozini o'qish uchun turganlarida Hazrat Umar roziyallohu anhu munofiqlar boshi bo'lgan kimsaga janoza namozini o'qiysizmi deb yo'llarini to'sib oldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga ular uchun istig'for aytmaslik ixtiyori berilgan dedilar. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uning janoza namozini o'qidilar. Keyinchalik Alloh taolo shunday kishilarni
janoza namozini o'qishi umuman man etdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam munofiqlarning janoza namozini o'qishni to'xtatib qo'ydilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, Abdulloh ibn Ubay qabrga tushirilayotgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u yerga yetib bordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning jasadini tashqariga chiqartirib, boshini o'z tizzalari ustiga qo'yib, muborak so'laklarini uning og'ziga surtdilar. So'ngra u uchun duo qilib, o'z ko'ylaklarini yechib berdilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, Hazrati Jabbar ibn Abdulloh shunday rivoyat qildi. Badr jangi bo'lganda kofirlar asiri Abbos ham olib kelindi. Uning jasadi hech kiyimi yo'q edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam u uchun ko'ylak izlab Abdulloh ibn Ubayning ko'ylagi mos tushganini bildilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'sha ko'ylakni unga kiydirib qo'ydilar. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Ubay o'lganida so'ng o'z ko'ylaklarini unga kiygizdilar. Ibn Uyayna deydi: u payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yaxshi muomala qilgan edi. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham unga yaxshi muomalada bo'lishni istardilar. Bu rivoyat Sahih Buxoriy orqali ham naql etilgan. Ammo unchalik ishonchli ko'rinmaydi. Zero payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam olamlar uchun rahmat bo'lganlar. Ba'zilarga ko'ra Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul Badr jangi paytida musulmon ham emas edi. Agar u o'z ko'ylagini bergan bo'lsa ham, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga sanoqsiz murovatlar ko'rsatganlar. Shuning uchun go'zal munosabatning sababi faqat uning ko'ylagi berishi bo'lmagan. Mening fikrimcha, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdulloh sabab ana shunday muomala qilganlar. Zero u har bir ishida islom or-nomusini saqlagan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni saqlagan, o'z iymonini ham muhofaza qilgan va o'z otasiga qattiqqo'llik ham qilgan. Shuning uchun o'g'lining ko'nglini ko'tarish uchun yoki uning xohish istagini binoan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z ko'ylaklarini yechib bergan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul o'lganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uning janoza namozini o'qishlari uchun iltimos qilgandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning janozasini o'qish uchun turganlarida, men: "Ey Allohning rasuli, falon ishlarni qilgan, falon gaplarni aytgan bo'lsa ham, uning janozasini o'qiysizmi?" dedim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jilmayib: "Ey Umar, mendan nariroq turing", dedilar. Men gapimni takrorlayverdim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Menga istig'for qilmaslik ixtiyori berilgan. Shuning uchun men istig'for qilishni ixtiyor etdim. Agar men uchun 70 martadan ko'proq istig'for duosi qilgandan keyin uning kechirilishini bilganimda edi, albatta u uchun undan ham ko'proq duo qilardim." Hazrat Umar roziyallohu anhu deydilar: Chunonchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning janoza namozini o'qib qaytib keldilar. Biroz vaqt o'tgandan so'ng At-Tavba surasining quyidagi oyatlari nozil bo'ldi. وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ. Va ulardan birontasi o'lganda hech qachon uning janoza namozini o'qima va hech qachon uning qabri boshida duo uchun turma. Shubhasiz ular Allohning va uning payg'ambarlarini inkor etdilar va ular fosiq bo'lgan hollarda vafot etdilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu davom etib deydilar: Shundan so'ng men qilgan jasoratimdan taajjublandim. Zero men o'sha kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilarida gapirishga jur'at etgandim. Alloh taolo va uning payg'ambari yaxshiroq bilishardi. Bu voqea bilan Hazrat Abdullohning zikri yakunlandi. Qolgan sahobalar kelgusida zikr etiladi. Hozir men bir necha vafot etganlarning zikr etaman.
namozlaridan so'ng ularning janoza namozlarini ham o'qiyman. Birinchi janoza Hindistondan keralalik Mavlana Muhammad Umar sohibning zavjasi Amtul Hafiz sohibanikidir. U 20-oktyabr kuni 72 yoshida vafot etdi. Inna ilayhi va inna lillahi rojiun. Marhum 1947-yil Keralada tavallud topgan. Uning oilasiga Ahmadiyat buvasining otasi tufayli kirib kelgan. U Keralaning ilk Ahmadiylaridan bo'lgan. Marhuma Chinana shahrida moliyaviy kotib va Keralada uzoq muddat ayollar prezidenti bo'lib xizmat qilishga imkoniyatini topgan. Qur'oni Karim hamda tahajjud namozini muntazam o'qir edi. Ayollarga ham Qur'oni Karimni o'qitar edi. Barcha nafl va farz ro'zalarni tutar edi. O'z hayotining oxirgi lahzalarigacha Mavlana Muhammad Umar sohibga ko'p xizmat qildi. Marhuma mehmondo'st, xalqqa xizmat qiluvchi hamda o'ta soliha ayol edi. Xilofat bilan mustahkam aloqasi bor edi. Ular qaysi joylarda istiqomat qilgan bo'lsalar, u yerdagi targ'ibot uyiga kelganda barcha kishilarga ixlos va vafo bilan xizmat qilar edi. Vafotidan oldin 3 martaba yurak xuruji yuz bergan. 3-martaba yurak xurujiga uchraganda Mavloviy Umar sohibning aytishicha, marhuma mening o'lim vaqtim yaqinlashdi, barchaga salom yetkazib qo'yinglar dedi. So'ngra baland ovozdan 3 marotaba Allohu akbar deb Alloh taoloning huzuriga hozir bo'ldi. Marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. U o'z orqasida 4 qizni qoldirgan. Marhum Munavvar Ahmad Nosir sohibaning qaynonasi bo'lgan Munavvar sohib bizda shaxsiy kotib idorasida Tamil tili bo'yicha pochtada ko'ngilli bo'lib xizmat qilmoqda. Mavloviy Muhammad Umar sohib yozadi. Mavloviy Fozil imtihondan o'tgandan so'ng 1961-yil Madrasatul Ahmadiyaga o'qituvchi etib tayinlandim. Undan keyin Haydarobodga ko'chirildim. Ushbu davrda u yerda bir fojia ham ro'y bergan. 1967-yil Haydarobodda qattiq yomg'ir yoqqandan so'ng Yubiley Sariyaga qattiq zarar yetdi. Uning birinchi qavatida namoz o'qish saroyi hamda boshqa idoralar bor edi. 3-qavatda esa ayollar uyushmasi uchun maxsus edi. 3-qavat targ'ibot uyi sifatida qo'llanilar edi. Ushbu yomg'ir tufayli saroyning bir qismi birdaniga qulab tushdi. Men u payt u yerda mavjud emas edim. Tushlik payt targ'ibot uyiga yetib borgach, qarasam, to'liq bino qulab tushgan. Uning kichkina burchagini omon qolgan edi. Zavjam 3 oylik qizaloqni og'ushiga olib 3-qavatning bir burchagida hech bir tayanchsiz turgan edi. Shunday vaziyatda zavjam va qizchamning omon qolishi amir mahol edi. U turgan joyning pastki qismida binoning qoldig'i bor edi. Pastga sakrashining ham hech iloji yo'q edi. O't o'chiruvchilar tomonidan narvon olib kelindi, ammo biron kishi narvonga chiqib ona va bolani qutqarish uchun jur'at qila olmayotgan edi. Shunda o't o'chiruvchilardan katta yoshdagi bir kishi men o'z jonimdan ketsam ham ona va bolani asrashga harakat qilaman dedi. Shunda mazkur o't o'chiruvchi kishi narvonga chiqib birinchi qizaloqni pastga tushirdi, so'ngra onasini tushirdi. Nima bo'lganda ham ikkalasi mo'jizona ravishda omon qolishdi. Marhuma menga har bir joyda o'ta sabr va qanoat bilan hamroh bo'ldi. Men Keralaga tayinlanganimda u yerda ham viloyat bo'yicha ayollar uyushmasiga 15 yil prezident bo'lib xizmat qildi. O'z
burchlarini o'ta go'zal uslub bilan amalga oshirdi. 2007-yildan tortib 2014-yilgacha Qodiyonda istiqomat qilib turib, ushbu davrda har kuni Baytud duoga borib uzoq vaqt duo qilardi. 2015-yili umra qilish saodatiga ham musharraf bo'lgan. Umar sohib yana davom etib shunday deydi: bomdod namozini o'qigach, har kuni Qur'oni Karim va hadisni mutolaa qilar edi. Bu uning kundalik odati edi. U vafot etgan kuni ham bunga amal qilish imkoniyatiga ega bo'lgan. Hazrat Masih Maud alayhisalom kitoblarini ham qiziqib mutolaa qilar edi. Bundan tashqari ham umumiy ma'lumotlar olishga qiziqardi. Bir targ'ibotchining zavjasida ana shunday fazilatlar bo'lishi kerak. Alloh taoloning fazl marhamati bilan bu fazilatlar unda mavjud edi. Targ'ibotchilar hamda mas'ullarning maqom martabasi inobatga olgan holda ularga hurmat, ehtirom ko'rsatuvchi ayol edi. Mehmonlarga mehmondorchilikda hech kamchilikka yo'l qo'ymasdi. Alloh taolo uni mag'firat etib, unga rahm qilsin, darajalarini yuksaklantirsin, farzandlari qilgan duolariga voris bo'lsin. Ikkinchi janoza Pokistondagi Ansarulloh oylik jurnalining sobiq menejeri hamda noshiri Chavduhari Muhammad Ibrohim sohibnikidir. U kishi 16 oktyabr kuni 83 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. 1957-yil Pokistondagi Ansarulloh uyushmasiga kotib etib tayinlangan. 1960-yil Ansarulloh oylik jurnaliga chiqa boshlaganda uning menejeri va noshiri etib tayinlandi. 2004-yilgacha bu mas'uliyatni juda ham go'zal uslubda bajarib turdi. Pokistondagi Ansarulloh uyushmasida idora nozimi, umumiy qoid, noib va majlis prezidenti kotibi sifatida xizmat qilish nasib etgan. 2003-yili bir sud ishida qochqin deb hukm chiqarilgan. Shunda mening ruxsatim bilan Londonga kelib istiqomat qila boshladi. Bu yerga kelib ham Ansarulloh uyushmasida taxminan 8-9 yil xizmat qilishga imkon topdi. Milliy majlisil omilaning a'zosi ham bo'lgan. Marhum vasiyat tizimiga kirgan. O'z kasalligini tufayli biroz muddat oldin Pokistonga ketib qoldi va u yerning o'zida vafot etdi. U o'z orqasidan bir qiz va 5 ta o'g'il va ko'pgina nevara-chevaralarni qoldirdi. Alloh taolo uni mag'firat etib, unga rahm qilsin. Uning farzandlariga ezgulikni davom etishi uchun va jamoat hamda xilofat bilan aloqa bog'lab turishga kuch-quvvat ato etsin. Marhum Pokistonda Ansarulloh oylik jurnalining menejeri bo'lgan paytda unga qarshi 26 ta sud ishlari ochilgan. Bir oy Alloh taolo yo'lida tutqun bo'lish saodatiga ham ega bo'ldi. Pokistonda har bir so'z uchun sud ishi ochiladi. 3-chi janoza marhum Pin Dadxonlik Roja Muhammad Navoz sohibning o'g'li Roja Masud Ahmad sohibnikidir. U 19 oktyabr kuni suronkalik betoblikdan so'ng 69 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Uning oilasiga Ahmadiyat uning otasi orqali kirib kelgan. Otasining 1943-1944 yillarda Baytul Mol noziri Roja Muhammad Ali sohib bilan yaqin aloqasi bo'lgan. U uni Qodiyon jalasasiga olib borgan. U kishi u yerda bayat qildi. Bayatdan qilish uchun hech qanday dalil so'ramagan. Uning aytishicha, bayat qilish voqeasi shunday yuz bergan. Hazrat Muslim Maud roziyallohu anhu jalasada nutq qilayotgan edilar. Ushbu asnoda qarasam, bir kelishgan yigit kiyimi kirib yosh bolani olib keldi.
uning burni oqayotgan edi. Haligi yigit o'z cho'ntagidan dastro'molni chiqarib, uning burnini artib, Hazrat Muslim Mavud roziyallohu anhu orqalarida turib oldi. Hazrat Muslim Mavud roziyallohu anhu esa nutq qilish bilan band edilar. Biroz vaqt o'tgach, bola yig'laganda Hazrat Muslim Mavud roziyallohu anhu orqalariga o'girilib qaradilar. Shundan so'ng bu bola birovning yo'qolib qolgan bolasidir. Ota-onalari uni olib ketsin deya e'lon bildirdilar. Qisqasi, keyinchalik men kiyimi kir yosh bolani ko'tarib olgan kelishgan yigit kimligini surishtirsam, u ikkinchi xalifa roziyallohu anhuning to'ng'ich o'g'illari Hazrat Mirzo Nasr Ahmad ekan. Bu kishi o'sha payt Xudamul Ahmadiyaning prezidenti bo'lib ishlar edi. Shu narsadan men qattiq ta'sirlandim. Boshqa dalillar bir yoqda tursin, men bugun ko'rgan namuna sababli bayat qilaman dedim. Demak, jalsaga kelganda ba'zi kishilar doim shunday namunalarni ko'rib bayat qilib jamoatga qo'shilishadi. Roja sohib 1991-yil Angliyaga ko'chib kelgan. Bu yerda Ketford jamoatining bir prezidenti etib tayinlandi va o'z uyidan jamoat markazi sifatida foydalandi. Shu yerga kelib, Ansarullohning umumiy ishlari bo'yicha qoid vasiyatlar bo'yicha kotib o'rinbosari, undan so'ng vasiyatlar bo'yicha milliy kotib sifatida xizmat qilishga imkoniyat topgan. Vasiyat tizimini yaxshilab hamda uni tartibga solishga Alloh taoloning fazl marhamati bilan ko'p mehnat qildi. Xilofat bilan yaqin aloqa bo'lar edi. Jamoat musulmonlarni hurmat qilar edi. Tahajjud namozini kandasiz o'qir edi. Chandalarni ochiq ko'ngillik bilan to'lar edi. Sadaqa ehson qiluvchi, kambag'allarga yordam beruvchi hamda ochiq ko'ngil inson edi. Alloh taoloning fazl marhamati bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan marhum o'z orqasida zavjasidan tashqari bir qiz va 2 o'g'ilni qoldirdi. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, uning rahm qilsin va uning darajalarini yuksaklantirsin. Bu kishi kollejda men bilan birga o'qigan. Sinfdoshim bo'lmagan, ammo ba'zi fanlarni birga o'qigan. Qisqasi, men kollejda o'qigan paytda marhum ham o'sha kollejda edi. Shu jihatdan biz o'sha paytdan beri tanish edik. Shuning uchun men ayta olamanki, biz kollejdan birga o'qiganmiz. Urdu tili darsiga birga qatnashar va birga o'tirar edik. Men u davrada ham unda ko'p fazilatlarni kuzatganman. U o'z ishi bilan ovora bo'lar edi. Yoshlardek sho'xlik qilmas yoki birovni qiynamas edi. Alloh taolo uning darajalarini yuksaklantirsin. Robvadagi Vakulu ta'lim Alloh baxsh sodiq sohib marhum haqida shunday yozdi. Marhum o'ta jasur hamda or nomusli Ahmadi edi. Jihlum shahridagi masjid o'ta eski bo'lib, tomi ham pastroq edi. Shuningdek, poli ham baland past edi. 84-yilligi og'ir sharoitlar edi. Yangi qonun chiqqanda so'ng masjidlarning qurish hamda ularni ta'mirlash mumkin emas edi. Ammo Roja sohib o'ta shijoat bilan masjid qurish ishini o'z zimmasiga oldi va o'ta donishmandlik bilan Amir sohibning maslahatiga ko'ra bu ishni nihoyasiga yetkazdi. Yo'l bo'yidagi devorlarga tegmay, xaritaga ko'ra o'ta hikmat bilan saroyning ustunlarini qurib tom soldi. Marhum o'zi ham ko'p moliyaviy hamda vaqt jihatidan qurbonlik qildi. Odamlarni ham bunga jalb etdi.
Shunday qilib, masjidni butunlay yangi tusga keltirdi. Tom solganidan so'ng xonalardagi eski devorlarni chiqarib tashlandi. Endi Alloh taoloning fazl marhamati bilan 2 qavatli saroy tayyor bo'lgan. 4-janoza Sindh viloyatidagi Anvar Ali Abro sohibning zavjasi Soliha Anvar Abro sohibanikidir. U 1-oktyabr kuni vafot etgan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhuma o'ta shijoatli, sabr va matonatli ibodat qiluvchi, Alloh taolo haq huquqlarini va bandalarining haq huquqlarini ado etuvchi ayol edi. Yoshlikdan beri namoz va ro'zaga rioya qilar hamda chanda berar edi. Xilofat bilan ixlos va faollik aloqasi bo'lgan. Uning otasi nafaqaga chiqib, Erondan ko'chib kelib, Navobshoh shahrida istiqomat qiladi. O'sha payt uning cho'ntak xarajati sifatidan biroz mablag' berilar edi. Bir marta ayollar uyushmasining bir markaziy mas'uli u yerga borgach, majlis mobaynida Navobshoh shahridagi barcha ayollarga ko'ra bu qizning chandasi ko'proq keldi, dedi. Bu voqea uning turmushiga chiqishidan oldingi voqeadir. Uning qizi Tohira Mo'min shunday deydi. Turmushga chiqqandan so'ng Alloh taolo unga qanchalik fazl marhamatlar ko'rsatgan bo'lsa, Alloh taolo unga o'shanchalik katta qalb ham bergan edi. Kambag'allarga ko'p yordam beruvchi, kamtar va xokisor inson edi. Chandaning har bir chaqirig'iga labbay deb aytar edi. Ko'proq chanda to'lashga va'da berar edi. Lorkona rayonidagi ayollar uyushmasidan uzoq muddat prezident bo'lib ishlagan. Ish safarga chiqib, chandaga chaqiriq tashlaganda uni ilk kutib olar edi. Zero uning o'zi namunasi yaxshiroq edi. O'ta botir hamda or-nomusli ayol edi. U davrida Sindh viloyatining madaniyati unchalik rivojlanmagan edi. Yana ularda rasm-rusumlar hamda bid'atlar ko'p edi. U turmushga chiqib, bu rasm-rusum hamda bid'atlardan saqlanib, xolis sinxiy oilada hayot kechirdi. Qarindoshlarining har biri bilan aloqa ham o'rnatdi. Qarindoshchilikning ham go'zal uddaladi. Qayin qarindoshchilik ham yaxshi tusda amalga oshirdi. Uning qizi davom etib shunday deydi. U qaysi joylarda istiqomat qilgan bo'lsa, u yerdagi lajna uyushma a'zolari uni ko'p eslaydi. Biz biron g'am tashvishga hamda qiyinchilikka duch kelganimizda eng avvalo bizga namoz o'qinglar va duo qilinglar deb ta'kidlar edilar. So'ngra o'zi ham biz uchun ko'p duo qilar edi. Barcha bilan yaxshi aloqa munosabatda bo'lgan. O'ta kirishimli ayol edi. Qaysi joyga bormasin, tanish-bilishlari doirasi kengaytirib olardi. Alloh taolo uning farzandlarida ham ixlos va vafo paydo qilsin. Marhumni mag'firat etib, unga rahm qilsin. Farzandlari ham onasidek jamoat hamda xilofat bilan bog'lanib va qurbonlik qilguvchi bo'lsinlar. Alloh taolo uning o'z farzandlari haqqiga qilgan duolarini mustajab qilsin. Marhum o'z orqasidan 2 o'g'il va 2 qizni qoldirdi. Men aytib o'tganimdek, namozlardan so'ng barcha marhumlarning g'oyibona janoza namozini o'qiyman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر